mana hosiyat opam shodmonqul shoiramiz shoirimizni orasida uh, bo'lishi ham bir boshqachada bu insonlar boshqa dunyo odamlari va mana shunday bir inson meni yonginamda yashaydilar butunlay boshqa dunyoni odami o'zbekiston xalq shoiri usmon azim va mana shu insonni qalamiga tegishli yorijon she'rini o'qimoqchiman asadbek menga bir romantik bir kayfiyat uyg'otadigan bir nima chalsangiz umrimni bir olis ishqqa almashdim qochdim xushyorlikdan tushga almashdim beqanot qalbimni qushga almashdim sizsiz o'tgan umrim bekor yorijon ne baxtkim yuragim bemor yorijon ul ko'zda qay kuni porladi ziyo dunyodan kechkulik topdim bir dunyo bu dunyo nimadir bu dunyo ro'ya. faqat pok ishqingiz haqdir yorijon qalbimga eng yuksak taqdir yorijon garchi o'rtamizda sog'inch, hijron garchi visol yo'li vayrondir vayron ammo azobingiz ko'ksimda har on muqaddas olovday qoldi yorijon kim siz bilan yondim yorijon yashardim o'zimga muz kabi boqib ishq keldi jo'nadim daryoda yoqib menga habib bo'ldi hatto shum raqib ko'rib to'lqin to'lqin qonim yorijon siz mening jonimsiz jonim yorijon nodon der sen borni yo'qqa almashding quyoshni bir g'arib cho'qqa almashding kulaman halqobni ko'kka almashdim endi yurar yo'lim falak yorijon qanotga aylandi yurak yorijon qanotga aylandi yurak yorijon ajoyib ijro qaylarga boshladi bizni bu taqdir qaysi sinovlarning toshlari ezdi ikki ayri umr uchrashdi oxir yuragim sizdi. uchib o'tdi qancha turnalar og'ir qancha gulbahordan kunlarim bezdi ayriliqdan chiqdi ikkita taqdir yuragim sezdi muzlatdi muzlatdi hijronning ro'zi jonimda izg'irin betinim esdi bizni uchrashtirgan tangrining o'zi yuragim sezdi yuragim sezdi dilnoza katta rahmat ajoyib ijro aibrar chiroyli she'r juda yam go'zal ijro rahmat dilnoza opa o'zbekiston xalq shoiri usmon azimning she'rlari sizning ijroingizda boshqacha biz eshitildi boshqacha ijroda biz tingladik bu she'rlarni biz avval ham tinglaganmiz gilnoza lekin sizni ijroingizda boshqacha bir o'ziga xos bir talqinda ijro bo'ldi umuman usmon azim she'riyatini sevishingizni yaxshi bilamiz yaqinda bir she'rlarni qo'shiq ham qilibsiz adashmasam shunaqa gaplar eshitdik qo'shiq ham aytyapsizmi yorijonni ham qo'shiq qildim yuragim sezdi duet bo'ldi Uh, albatta ustozimiz usmon akamni duo fotihalari bilan hattoki yo'l yo'riqlari bilan hattoki olinajak klipga ham o'zlari hattoki erinmasdan manga bir bizga uh, duetda g'oya berdilar yaxshi bo'lar ekan mana shunaqangi bamaslahatli ish yaxshi bo'lar ekan uh, kuchli kuchli shoirlarni ijodiga murojaat qilish faqat va faqat yaxshi natija berar ekan yaxshi narsa ekan she'riyat bilan yashash bo'lmasa bu maishiy tashvishlar ikir chikirlar bizni judayam o'tmas o'tmas pichoqqa aylantirib qo'yar ekan o'shaning uchun ham bu narsani mazasini tushunib qoldim va endi aktrisalikka qo'shiqchilik u qadar yot bir yo'nalish bo'lmagani uchun bir shu narsaga qo'l urdim va endi yana bir bora o'zimga o'zim uzum, qattiq tanbeh berdimki endi faqat va faqat kuchli boshqa dunyoni odamlari hisoblanajak shoirlarni she'rlariga murojaat qilaman haq klubida ham bir alohida ijroga taklif qilamiz ii misol <laughs> chiroyli ibora ishlatdingiz sher bilan yashash degan iborani mana bizni qaqnus she'riyat va musiqa klubimiz sher bilan yashaydigan insonlarning klubi shu davramizda ko'rayotgan bo'lsangiz ijodkorlar shoirlar san'atkorlar uh, ijrochilar bor shu she'r bilan yashay oladigan va sher bilan yashayotgan odamlarning o'zaro suhbatlari davrasi shu davrada sizni ko'rib behad quvondik ijrolaringiz uchun fikrlaringiz uchun rahmat ijodiy muvaffaqiyatlar tilaymiz sog' bo'ling elimiz ardog'idagi san'atkorsiz bundan buyog'i ham ustozlarimiz yo'lini bersin sizga rahmat dilnoza opa va sizni yana kelasi ko'rsatuvlarimizda albatta kutamiz bundan keyin ham kuzatib boring albatta albatta omad tilayman muvaffaqiyat tilayman va mana shu chiroyli davrada minbarda deylika mana shu kabi shoirlarni ko'rishni juda yam xohlayman omad tilayman rahmat rahmat